Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Вообще sifatsiz. Nechi pulga oluvdinglar buni? 75 ming nima edi? Kiydirib yuborishibdi. 15 ming namuna metri. Xush kelibsizlar, kelinglar. Kelin, mehmonlar. Ha, xush kelibsizlar, kelinglar. Nima qarayotgandinglar? Manda hammasi оригинал, турецкий. Ah, voy, uzr. O'rganib qolman. Xush kelibsizlar. Oyijon, oyimnikiga 3 kunga borib keling. Yo'q, bir kunga borasiz. Sizniki emas, maniki emas, o'rtasi 2 kun. Bir kun. Bor baraka, 2 kun. Voy, boring, keting. Rahmat. Shu oyoq kiyimim qisvatdi-da. Ovuring, bu yana hali tashiydi. Voy, sizga nima? Refleks bo'lib qolganda. Kelin, sizga yordamlashmoqchi edim, kiyimimni alishtirib oling. Ha, bo'ldi, давай, almashtiring. Voy, boshqa xonani nazarda tutgandim. Voy, uzr, uzr. Odat, beodat. Zo'r turdimi? Ha, чётко, yaxshi pullarga keyin. Клиент jo'natyapman deb o'ylama. Zebo, oq kiyimlarimni dabdalatishib ketyapti-da. Sen bozorda ishlaysan, qayerdan sotib olsam bo'ladi? Voy, yangi sotib olish shart emas. Tog'oradagi qaynoq suvga atigi 9000 so'mlik Bavidan ikkita dona solib, kiyimlarni solib, 10 minut ivitib chay tashlashsan bo'ldi, yep yengidek bo'ladi. Bering bu yoqqa. Kislorodli tozalovchi-ku Bavi mutlaqo Germaniya xom ashyosidan ishlab chiqarilgan O'zbekistondagi номер 1 tozalovchi vosita. Voy, biram zo'r kelinsiz, e. Bozorchi kelin barakali kelin ekan. O'zizga o'xshagan qiz yo'qmi? Kenjamga kelin qilardim. Bor bitta shunaqasidan, o'zim родной singlim. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Ey, bu rostdan ham singlingizmi? O'xshamaydi, qop-qora bu. Endi man do'kon ichida savdo qilganman. Bu tashqarida quyoshda savdo qilganda shuncha qorayib ketgan.